Elshunoslikka oid manbalarda keltirilishicha, 92 bovli o'zbek urug'i tarkibiga kirgan jaloirlar qadimgi turk mo'g'ul qabilalarining aralashishi natijasida tashkil topgan yirik urug' jamoasi hisoblanadi. 13-asrda yaratilgan Jome at-Tavorih asarida jaloirlar 12-asrda Onon va Kerulen daryolari bo'yida yashaganliklari qayd etilgan. Jaloirlarning aynan Markaziy Osiyo bo'ylab tarqalishi Chingiziylarning yurishlari bilan bog'lanadi va bundan kelib chiqib ko'pchilik olimlar bular jaloirlar o'sha masalan Bartlar ham aytgan sharqshunos, mashhur sharqshunos, jaloirlar boshlang'ichda Mo'g'ul bo'lib keyin turklashib ketgan degan. Shuning uchun ham o'sha Chingizxonning qo'shinlarida ulardan katta-katta amirlar chiqqani uchun, qo'shin boshliqlari chiqqani uchun bular o'sha imtiyozini, o'sha shavkatini, davrug'ini saqlab qolgan qozoqlar orasida ko'pchilik tashkil qilishi yoki hurmat ko'rsatilishi alohida shu bilan bog'liq degandek bir qarashlar bor-da tadqiqotchilar, izlanuvchilar orasida. Lekin boshqa tomondan aslida Mo'g'ul, ya'ni Chingizlar saltanat tashkil topishdan 400 yil, 500 yil oldingi voqealarga ko'z tashlaydigan bo'lsak, aynan jaloirlarni eslatadigan bir voqealikka duch kelamiz. Ular Yag'laqar degan bir urug' bor. Bu urug' Uyg'ur bitiktoshlari bor. Urxun Inasoy bitiktoshlarining orasida Turk xoqonligiga tegishli bitiklar bor va Uyg'ur xoqonligi. O'sha bitiklarda Yag'laqar degan so'z uchraydi. Xitoyliklar uni Yologe deb beradi o'zlarining tiliga moslashtirib va birinchi Uyg'ur xoqonligi bu, demak 745-840-yillarda 100 yilga yaqin hukm surgan bir Yag'laqar xonadoni bor, sulolasi Uyg'ur xoqonligining o'sha Yag'laqar degan Yag'laqar so'zi Mo'g'ulchada jaloirga aylanib ketdi dedi. Ya'ni chunki ye jiga o'tishi bor-da Mo'g'ulchada. Masalan, turk tilida yel bo'lsa, ularda jil deydi. Yoki qozoqchada yoki qipchoq o'zbekchasi haligacha qirg'izchada ham qoraqalpoqchada ham jil deb aytiladi. Yo'q, qorachoy bolqarlarda ham Mo'g'ulchada ham, lekin eng qadimgi shakli yilda baribir bitik toshlarda Uyg'ur yozuvlarda yoki Mahmud Qoshg'ariyda yil deb uchraydi. Mana bu yil hisob bor-u o'sha kalendar bilan bog'liq. O'sha YJ almashuvidan kelib Yag'laqar, Jag'laqarga o'tdi va g tovushning v'ga aylanishi, ba'zan yutilib yuborishi, yo'qolib ketish holatlari bor-da. Yomg'ir, yog'mur so'zini masalan jangbir, javmur deb o'zgartirib yuborgan. Xuddi shunga o'xshash mana Yag'laqar jaloirga aylangan. Ya'ni Chingizlar orasiga kirish arafasida ham bir Mo'g'ullarning bir aslzoda urug'i bo'lish arafasida bular turkiy bo'lgan degan fikrlar aytilib, hatto buni Zuyev degan sharqshunos, xitoyshunos olim anchagina isbotlab bergan. Bir nechta urf-odatlarini, boshqalarini jaloirlar bilan bog'lab, rivoyatlarini yozma manbalardan solishtirib, aynan o'sha Mo'g'ullardagi jaloir va turkiylardagi keyingi jaloirlar aslida qadimgi turk Yag'laqar urug'i deyishdi. Jaloir qabilasining etnogenezi va etnik tarkibi dastlab Mo'g'ullar hukmronligi davrida yashagan Rashiduddinning Jome at-Tavorih asarida keltirilgan bo'lsa, keyinchalik Mirzo Ulug'bekning To'rt ulus tarixi, Mirza Muhammad Haydarning Tarixi Rashidi, Muhammad Solihning Shayboniy nomi, Abulg'ozi Bahodirxonning Shajara-i Turk asarlarida qimmatli ma'lumotlar berilgan. O'zining O'rta Osiyodagi boshqaruvdagi ishtiroki va qaysidir harbiy harakatlardagi ishtiroki bilan o'zini nima deydi, Markaziy Osiyo, O'rta Osiyoni tarixida katta iz qoldirgan jaloiriy qavmlari asosan jaloirilarning men aytishimiz mumkinki, Shajara-i Turkda keltiriladi. Ularning asosi nima? Ya'ni asos kimlardan? Aytadiki, Shajara-i Turkda Abulg'ozi Bahodirxon jaloiriylar bular Mo'g'ullarning darlig'on urug'undandir aslida. Asl so'ngaklari ulardan keladur deydi. Darlig'onlar esa asl so'ngaklari Nukusdan keladur deydi. Ya'ni o'zining katta manbasi hisoblangan Shajara-i Turkda Abulg'ozi Bahodirxon ularning, ya'ni jaloirning qayerdan kelganligi va asosi qayerda ekanligini ko'rsatadi. Va qanday bir yerga ko'chib, qanday o'troqlashdi va ular bo'yicha ham katta ma'lumot qoldiradi o'zining asarida.
Keyinchalik biz Rossiya olimlari yoki Petrushevskiy ishlagan, Zuyev ishlagan, Yakubovskiy bu sohada ishlagan, Karmishev alohida xizmat qilgan, buni o'rganib chiqqan jalovarlarni ko'p bizning tarixchilarimizdan ko'proq Karim Shoniyozov, Ahmadali Asqarov ko'p ishlagan bu soha bo'yicha etnogenezda. Endi bitta farqi bor, bizning o'rganishimiz bilan Qozog'iston olimlarini o'rganishida bizlar ko'proq etnik tarixni o'rganamiz, ular etnogenezni o'rganadi. Shu tomonlama bizlarda ko'proq hozirgi joylashgan joylar haqida ma'lumotlarimiz ko'proq uchraydi. Jaloirlar ilk o'rta asrlarda vujudga kelgan buyuk turk xoqonligi, Turgesh xoqonligi, keyinchalik Qoraxoniylar davlatining siyosiy hayotida faol ishtirok etgan. Qizig'i shundaki, jaloirlarning tarkibida Quriqin, Tulang'it nomli ikki xil bo'ri etnonimi ham tilga olinadi. Jaloirlarni mo'jon aynan turkiy qabila deb berishiga sabab, jaloirlarning tarkibida Qoriqin, bo'ri degan urug'larning borligi hisoblanadi. Ya'ni bu bo'ri urug'i qadimgi turkiy urug' hisoblanadi va shuning uchun ham bu urug' demak turkiy bo'ldimi? Demak, bular ham turkiy degan fikr bor. Jaloirlar 10 ta urug'ga bo'linib, 13-asrda har birining o'zining oqsoqoli bo'lgan va oqsoqollari alohida xon sifatida, hukmdor sifatida ular kengashda qatnashib, jaloirlar ulusini u yerda boshqargan. Jaloirlar urug'i tarkibiga kirgan mayda urug'lardan bittasi Tele urug'i, Qozog'iston olimlari ko'p o'rgangan bu sohada Tele Dulu urug'i qadimgi turk xoqonligi davrida Hunlar davlatining tarkibiga kirgan xon uyi deb beradigan urug'lar tarkibiga kiradi. Keyinchalik mana shu ularda ruscha aytganda Dugladskiy dom deb bergan rus olimlari mana shu urug' tizimi mana shu davlat paydo turgagandan keyin xon sulolasi sifatida qolgan urug'lardan biri uning tarkibiga kirgan. Shuning uchun ham jaloirlar urug'i keyinchalik o'lka siyosiy hayotida qayerga borsa ham juda keng ishtirok etgan. Sababi aynan mana shu qonida xon urug'i bo'lganligi, xon sulolasi bo'lganligi ular qachonlarda davlat qurgan avlodni bo'lganligi uchun bu narsa juda ta'sir qiladi. Hattoki mana shu Tele urug'i Buyuk Turk xoqonligini tuzishda, Turgash xoqonligida, G'arbiy Turk xoqonligini tashkil etishda va unda juda buyuk Qoraxoniylar davlatida juda katta xizmat qilgan urug'lardan biri hisoblanadi. Tarixan olganda ham boshqa urug'larga nisbatan ko'proq jangovar, ko'proq davlat qurishga alohida bo'lishga intiladigan urug'lardan biri hisoblanadi. Chingizxon hukmronligi davrida jaloirlardan bir qancha e'tiborli beklar va lashkarboshlar yetishib chiqqan. Ularning mavqeyi oshib, 12-asrning oxiri va 13-asrning boshlarida aksariyat qismi Yetisu va O'rta Osiyoning ayrim viloyatlariga ko'chib kelgan. Jaloirlar qabilasi 11-12-asrlarda Xetanlar davlatiga yutqazib qo'ygandan keyin, Mo'g'uliston tomonida bular Chingizxonga qaram bo'lib qoladi. Endi Chingizxonni boshqa dushmaniga xizmat qiladi-yu, lekin Chingizxon urushda yutgandan keyin ular asrga tushib turib bunga xizmat qilgan. Chingizxonning asosiy sarkardalaridan biri Muxali, juda ham sadoqatli sarkarda bo'lgan. Hech qachon asosiy kerak bo'lsa o'zi borish kerak degan yurishlarga Muxalini jo'natgan. Ana shu sarkarda jaloirlardan bo'lgan. Juda ham mard hisobda. Mana shuni hurmatiga juda ko'p jaloir urug'ini sardorlarini yuqori lavozimga Chingizxonni o'zini davlatini kerak bo'lsa boshqaruv vazirligiga o'shalar lavozimga tayinlab qo'ygan jaloirlarni. Jaloirlar shunchalik sadoqat bilan xizmat qilgani uchun ular qayerda asosiy yurishlar qilish kerak bo'lsa shu tomonlarga yurishlarga jo'natgan, o'zi kerak bo'lsa birga olib yurgan. Mana Hindistonda Hind daryosini bo'yida bo'lgan jangda, Jaloliddinga qarshi bo'lgan jangda jaloirlar kishik tarkibida xizmat qiladi. Ya'ni Jaloliddinni yutgan asosiy ishongan qo'shinlar tarkibida jaloirlar ham xizmat qilgan. 4 ta yirik qabila bo'lgan bo'lsa, yirik urug' bo'lgan bo'lsa, 4 tasining bittasi o'sha jaloirlar urug'i hisoblanadi. Keyinchalik o'sha Chingizxon o'sha hududlarga ham bu yoqdan Xorazmshohlar bilan urushga o'sha hududlarga ularni tashlab qo'ygan. Chig'atoy urushini tashkil qilishda 1224-yilda uluslarga bo'lib chiqqan paytda o'g'illarni 4 talasiga ham ulus bo'lib beradi, 4000 tani askar beradi. Asosan kishikka kirgan, ya'ni ishonchli, ularga ishonchli sifatida eng xizmat qilgan, sadoqat bilan xizmat qilgan urug'lardan odam tayinlaydi. Ya'ni Qavchinlardan, Orlotlardan, Barloslarni va Jaloir qabilasidan, Jaloir urug'idan odamlarni qo'yadi. Har biridan 1000 tadan oilani ko'chiradi. O'sha ularni shu tufayli asosan 4 ta yirik hududda, 4 ta yirik mintaqada jaloirlar hozir tarqalib ketgan. Tarqalib ketganligi bir qismi hozirgi kunda Mo'g'uliston bilan Xitoy hududida yashaydi. Ikkinchi qismi Sharqiy Qozog'iston hududida, Olmaota, Yetisu atroflarida yashaydi. Uchinchi qismi O'rta Osiyoda, bizning hududimiz Markaziy Osiyoda, O'zbekiston va Tojikiston hududida, Xo'jand, Angren, Chirchiq, mana shu atroflarda yashaydi. Zarafshon vohasi hududlarida yashaydi. To'rtinchisi Eron bilan Ozarbayjon hududlarida yashaydi.
Mana İlxoniylar davlati, Xulagoylar davlati ham deyiladi. Bu o'sha Iron va Iroq shu Orta Osiyo tomonlarini Chingizilarga bo'lib bergan paytda ham Chig'atoy ulusidan ham Oltin O'rda ulusidan alohida bir İlxoniylar davlati vujudga keladi. O'sha Turk-Mo'g'ul davlati deyiladi. Bu mana shu İlxoniylar davrida Iroqning katta qismi turkiylashib ketadi deyiladi. Qizig'i mo'g'ullashmayapti-da o'sha paytdan turkiylashib ketdi deb yozadi. Demak, o'sha davlatning katta qismini qo'shinini, harbiy boshliqlarini, qo'mondonlarini turkiy urug' vakillar tashkil etishi birinchi omillardan bo'lgan bo'lsa kerak-da u yerda turklashning kuchayishida. Ikkinchi tomonda qadimdan u yerda turkiylar ancha ko'p yashaganligi ham baribir o'zining ta'sirini ko'rsatgan. Shular shu jarayonda jaloirlarning ham o'rni katta bo'lgan. Demak, bir urug' misolida bir qadimda, masalan, 8-asrda bir Uyg'ur xoqonligini boshqargan bir sulola bo'lsa, Chingiziylar davrida katta endi bular qo'shin boshliqlar bo'lyapti. Hatto orada ko'p o'tmasdan Ironda bir begona muhitga borib, o'zlarini yana davlatiga asos solyapti-da. Demak, bu anana, ya'ni turkiylarning va turk va mo'g'ullarning qadimda o'sha davlat qurishga iqtidorli bo'lishi, harbiy intizomi, o'sha shijoati o'zlarining epchilligi harbiy tomondan yo'qolib ketmagan. Qayerdadir o'zining inikosini, o'zining aksini topganda va qarang, jaloirlarni bugun Ozarbayjonlar, o'sha Iroq turkmanlari orasida nima uchratadi? Turkiya tomonlarida yoki Ironda bir nechta joyda jaloirlarni qadimgi o'sha jaloirlarning izlarini ko'ramiz. Va O'rta Osiyoda ham bir nechta, mana Qirg'izlarda ham jaloirlar bor. 3 ta 4 ta tarmoq urug'lari bor bularning jaloirlarining, Qirg'iz jaloirlarining va Mo'g'ullarda ham bugungacha ularning nima saqlanayotganligi o'sha 1000 yillik jarayonlarning haligacha davom etayotganligini ko'rsatadi. Temuriylar davri tarixchisi Ibn Arabshohning yozishicha, jaloirlar Chig'atoy ulusidagi asosiy 4 urug'ning biri bo'lgan. Bu ulus Sirdaryo havzasida joylashgan bo'lib, asosiy shahri Xo'jand hisoblangan. O'zbek urug'lari bo'yicha umumiy manbalar, umumiy tahlil qilingan o'sha adabiyotlarga nazar soladigan bo'lsak, 12-asrning 2-yarmi, 13-asrlarda ko'plab Mo'g'ul turk qabilalari Markaziy Osiyoga o'sha ko'chganligi va bu yerda o'troqlashgan qabilalarga o'troqlashgan nimaga aylanganligini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda aytishimiz kerak bo'lgan jihat nimada? Chingizxon farzandlaridan bo'lmish Chig'atoyga biz quyidagi aytadigan o'sha Barlos, Qavshin, Arlot va Jaloir urug' qabilalari birlashtiriladi. Boshqaruvga beriladi, ya'ni Chig'atoy ular boshchiligida mamlakatni boshqaradi, o'ziga berilgan ulusni boshqaradi, aniqroq aytadigan bo'lsak. Ular ichida Barloslar juda ham katta bo'lgan urug' qabila bo'lib, asosiy boshqaruvda aynan Barloslar. Ammo ular bilan birgalikda keltiriladiki, Jaloiriylar juda katta ta'sirga ega. Jaloirlar ham son jihatidan juda katta ekanligini hattoki biz Shajariy Turkda bilishimiz mumkin. Shajariy Turkda keltiradiki Abul G'oziy Bahodirxon, endi shu yerda bir narsani aytib o'taylik. O'zbek urug'lari bo'yicha Shajariy Turk juda katta manba. Juda katta manba va juda muhim manba. Aynan unda keltiradiki, Jaloirlar juda ko'p edi soni va ular kerak bo'lsa o'sha 12-13 asrlarda Xitoyga qarshi o'zlarining qaysidir jihatdan qabila ittifoqlarini tuzib, urushlarda qatnashganligini qayd etadi. Aytadi. Juda katta bo'lgan jaloirlar. Ya'ni arlotlar. Ya'ni o'sha 4 ta urug' qabila Chig'atoy boshqaruviga beriladi. Aynan o'shalar boshqaruvida o'ziga berilgan uluslarni katta hududni idora qiladi. Bu tarixiy manbalar buni tasdiqlaydi. Sariq Uyg'urlar degan xalq bor. Bular hozirgi kunda Mo'g'ul tilida so'zlashadigan qismi bor. Shira Uyg'ur deydi. Turkiy tilidagisi Sariq Uyg'ur deb, mana Twitcha tilga o'tib ketganlari ham bor. Bular Sharqiy Turkistondan, ya'ni bugungi Shinjon avtonom rayonidan
sharqda haqiqiy Xitoy bilan ikkining orasidagi 1000 kilometrlik bir masofada bir nechta turli Xitoy bo'lmagan xalqlar orasida yashaydi. Soni nisbatan kam, lekin baribir aholi guruhi bor. Bir qismi dungan bo'lib ketgan bularni. O'sha sariq uyg'urlarning orasida ayni qadimgi Turk xoqonligi, Uyg'ur xoqonligi bilan bog'liq urug'lar uchraydi-da. Nomini o'zgartirmagan. To'g'ri. Masalan, Tardush degan urug' deyarli ko'pchilikda turkiylarda yo'qda qadimdan, yoki Yog'loqor degan. Ularda haligacha Yog'loqor degan urug'ning nomi saqlangan. O'sha Jaloirning ilk shakli, ilk ko'rinishi. Shu tomonlardan qarab, bu urug'ni 1,5 ming yillardan beri tarix sahnasiga chiqqan va ko'pincha o'sha aslzoda boshqaruvchi toifa bo'lgan deb ayta olamiz. Jaloirlarning katta bir guruhi 13-14 asrlarda Ohangaron vodiysi va Xo'jand hududida yashagan. Xo'janddagi Jaloirlarning urug' sardori o'z viloyatining ulus begi hisoblangan. Bu guruh 1370-yilda Amir Temurga tobe bo'ladi. Keyinchalik ular Amir Temur hukmronligidan chiqish niyatida tez-tez qo'zg'olon ko'tarib turgan. Jaloirlar qadimdan mana shu davlatchilikda har bir davlat qurgan qabila davlat qurgan urug'larga xizmat qilib, ular tarkibida asosan davlatchilikda yurgani uchun ham kerak bo'lsa, keyin mana Chig'atoy ulusidan ajralib chiqqan bir Chig'atoy ulusiga kelib turib xizmat qilganda ham sadoqat bilan xizmat qiladi, lekin Chig'atoy ulusi ikkiga bo'linib, Amir Temur hokimiyatiga kelgan paytda Amir Temurning hokimiyatiga ham kerak bo'lsa Amir Temurning o'rniga taxtga chiqishga harakat qiladi. Amir Temur davlatida Xorazmga Amir Temur 1376-yilda yurish qilgan paytda bular isyon ko'taradi, Samarqandga yurish qiladi va Samarqandga borib Xorazmni bosib olib qaytib kelgan paytda mana shu tufayli bularni jazolaydi, bularni qaytib kelib jazolab ulusni tugatib yuboradi. Jaloirlar ulusi tarqatib yuboriladi Temurning davlatidagi. Jaloirlar 1370'da Temurni tan olgan bo'lsa ham oradan bir 6-7 yil o'tib yana isyon ko'targani uchun ular tarqatib yuboriladi, lekin ularni bir qismi Angren vohasida biz Temurga sadoqat bilan xizmat qilamiz deb xizmat qilib u yerda qoladi, qolgan qismini tarqatib Zarafshon vohasiga Qashqadaryoga ko'chirib yuboradi. Hozirgi Buxoro, Navoiy hududlariga ko'chirib yuboradi. Boburnomada keltirilishicha, Jaloir qabilasidan bo'lgan Alibekning ta'siri shunchalik kuchli bo'lganki, undan yuqori turuvchi kishi bo'lmagan. Alibekning o'g'li Hasan Ali Sultan Husayn davrida qo'shbegi sifatida faoliyat ko'rsatgan. O'zbek Jaloirlarining oqsoqollari Buxoro saroyida taxtning chap tomonidan joy egallashganligi aytiladi. Yana bir muhim ma'lumot. Jaloirlar qozoq, qirg'iz, buryatlarning urug' qabila nomlari orasida ham uchraydi. Ular qozoqlarda ulug' juz tarkibiga kiradi. Qiziq tomon Jaloirlar Barlosdan, Arlotdan farqli holda boshqa turkiy xalqlar ichida ham ancha-muncha uchraydi. Masalan, Barlos o'zbek va mo'g'ullarda dedik, ko'proq Arlotdan xuddi shunday o'zbeklarda Arlot, Olot bo'lib uchrasa, mo'g'ullarda Arulat degan shaklda haligacha saqlanib qolgan qishloqlari, ovullari bor. Endi Jaloirlar birmuncha farqli, chunki qozoqlarda anchagina yirik bir urug' Jaloirlar deb aytadi o'zlarini. Bular Uysun guruhiga kiradi, ya'ni o'sha nimaning qozoqlarning ulu juzini nimasiga va uni Jaloir qozoqlarining 13ga yaqin bir urug'lari borda. Bolg'ali deydi, sigirchi deydi, qarashapan deydi. Shunga o'xshash bir nechta nomlari bor. O'zbeklarning ichida ham xuddi shunday unaqa soni ko'p bo'lmasa ham Jaloirlarning 3ta toifasi ko'proq tilga olinadi. Qora Abdal bu Jizzax viloyatida Qora Abdal qishlog'i bor. Yo, o'sha qadimgi iftalilarga borib taqiladi, o'sha Abdal degan, iftal degan so'z yotadi negizida. Qora bilasiz, ko'p urug'larimizda uchraydi. Yerek, ulkan, shimollik deganda. Ikkinchi bir urug' Bolg'ali urug'i, o'zbeklarning orasida o'sha Jaloirlarning bir urug'i. Qo'ng'irot, Daymanlarga o'xshab o'nlab urug'lari yo'qda o'zbeklarda. Ko'proq ular qozoqlarda, masalan, Ohangaron vodiysida, umuman Toshkent vohasidagi ko'p qozoqlar tarkibida va Xo'jand tomonlarda umuman O'zbekistonning markaziy va janubiy viloyatlarida yoki Farg'ona vodiysidagi Jaloirlar ko'proq o'zbek. Qirg'izlar orasida ham Jaloirlar bor. Hatto o'sha qozoqlar bularni eng aslzoda urug' sifatida ham bildirishadi va o'sha birorta yig'ilishda, davrada, ziyofatda, to'yda o'sha Jaloirlarni yosh kichikroq bo'lsa ham to'rga o'tkazish nimasi bor, an'anasi bor. Qizig'i shundayki, Jaloirlar Mo'g'ullarning boyagi
Arlot, Barlos, Sulduz, Genegas, Kinegas degan urug'lar kabi o'sha Nirun, Darliken degan ikkita bo'g'ilcha urug'lar jamoasi birlashmasi bor edi. O'shalarning orasida ham jaloirlar uchraydi. Markaziy Osiyoda yashovchi jaloirlar o'zbek, qozoq, qoraqalpoq va qirg'iz xalqlari tarkibida bo'lib, 20-asr boshlarida Qozog'istonning asosan 7 viloyatida Sirdaryo viloyatining Avliyo ota uyezdida yashagan. 1920 va 1926 yillarda aholi ro'yxatida O'zbekistonda yashovchi jaloirlarning soni 25 ming kishiga yaqin ekanligi aniqlangan. Jaloirlar bular O'zbekistonning deyarli hamma hududida jaloirlar bor-da, jaloir qishloqlari. Hozir etnotoponim qishloq nomlari, mahalla nomlari bo'lib qolgan. Masalan, Farg'ona vodiysida jaloir degan qishloqlarni aholisi bilan so'zlashib, sizlar urug'larning qaysi desa, bilmaymiz, urug' nima deydi-da. Mana qishloqlarimiz nomi jaloir-ku, biz tomonda jaloir degan qishloqlar bor. Kim sizlar desa, jaloirimiz deb aytadi urug'imiz deydi. Nimaga? Mana shu jaloir degan so'z turibdi-ku, mana 10 ga yaqin Farg'ona vodiysida, Andijonda, Namanganda, Farg'ona viloyatida tumanlarda bir nechta joyda jaloir degan qishloqlarga duch kelamiz-da. Lekin bugungi kunda hammasi deyarli o'zining nomini unutgan. Ya'ni urug'imizning nomi bu dedi. Ma'nosi nima desa, jala ko'p yoqadigan yeri ekanda degan bir oddiy bir xalqona bir oddiy bir ochiqlama berib qo'ya qolishadi. Lekin mana bu vohalarga borsak, jaloir qishlog'i o'zbeklarning jaloir urug'idanmiz deb aytadi. 92 bog'li urug'ning birimiz deb aytadi. Yoki ayrim o'rinlarda biz qozoqlarning jaloir urug'i deydi, qozoqcha so'zlashadiganlari. Jaloirlarning bir Navoiy shahriga qadim Karmanaga yaqin joyda bir yirik qishloqlar nimasi bor, jaloir qishloqlar yig'ini bor, ya'ni. U yerda odam ancha-muncha madaniyatida, tilida, shivasida o'zgarishlar bor. Masalan, jaloirlarning ko'pchiligi hozir Qipchoq, o'zbek tilini Qipchoq dialektida so'zlashsa, ular qarluqcha va shahar shivalariga yaqin so'zlashadi va qiyofasida ham mana bu biroz o'sha Old Osiyoliklarga janubiy tomonlari, Osiyoning janubiy tomonlariga tortib ketadigan ko'rinishlar bor. Demak, bu yerda aholining bir qismi aytadi, biz jaloir urug'idan bo'lgan ekanmiz esa boshqalar aytadi, bu yerni jaloirlar boshqaruviga topshirilgan ekan. Shuning uchun qaysi xalq bo'lsa ham biz jaloirlardanmiz yoki jaloir qishlog'iga tegishlimiz deb ketgan ekan degan rivoyatlar aytadi. Nima bo'lganda ham jaloir bilan bog'liq bu yerda nimani ko'ryapmiz? Tarixiy bir izlarni ko'ryapmiz-da. Xulosa o'rnida aytish mumkinki, jaloirlar tarixda davlatchilik yaratgan va munosib nom qozongan urug' sifatida abadiyatga muhrlanib qoldi. Ularning tarixi va etnik xususiyatlarini chuqurroq o'rganish orqali yanada qiziqarli ma'lumotlarni topish mumkin. Bu esa elshinos olimlar uchun yana bir tadqiqot mavzusi bo'lib qoladi.